Assalomu alaykum barchaga. Tuhmat kampaniyasini boshlatishibdi. Tarixdan ma'lum bunaqa narsalar bo'lib kelgan. Oldingi paytlarda bilsani basmachilar deyishgan bizni ota-bobolarimizni. O'sha paytda ham axborot informatsiyadan foydalanishgan. O'zini xalqi uchun, yurti uchun, hamiyati uchun tog'i toshlarga chiqib ketib, bola chaqalarini tashab ketib Rus o'sha paytdagi Chor Rossiyasiga qarshi urushgan, soldatlarini kechalari kelib o'ldirib ketgan, o'zini yurti uchun urushgan bobolarimizni basmachilar deb gazetalarda yozib chiqarishgan bilsalar. O'zi aslida basmachi ruslar bo'lgan, bostirib kelgan. Ha o'zimizni ota-bobolarimizni basmachi deb turib anaqada tarqatilgan. Buni na dalili bor, na fakti bor. Omi bo'lgan xalq o'sha paytdagi gazetada o'qib turib, ha bular basmachi ekan. Xalq dushmani ekan bular degan narsaga kelgan imneniyaga. Shundan foydalanilgan. Informatsionniy urush bo'lganda o'sha paytda o'zbeklarni boshqarish uchun. Hozir menga tuhmat tarqatishibdi. Yakibi nima emish, men Sardobadagi bozorda 20 ta do'konchidan 300 mingdan olganimish men. Turshala, hech narsa qila olmasdan, roparamga kela olmasdan endi shunaqa tuhmat ko'tdinglarmi? Qani dokazati? Bir tane çek roparamga bir kişi çıksın hadi abi 20 tane içinden. Bana maaş, maaş pülü bergen mi ama? Bana maaş joyda, maaşınaka gap boga, audio mu, video mu, resim mi? Bergen pülünü numarı mı bile? İsmi mi, familiyası mı, otasının ismi mi? Bu bir defa kiltirip koysun mu, aga dedom mu oğulamaz mı? Kaydı internetge çıksan. Umuman bomaganlarsa, odomla, tarkalitkanlarsa, okusula, yaxshilab e'tibor beringlar. Bozorchilarning og'zidan chiqadigan gap emas edi. Bozorchilarning og'zidan unaqa gap chiqma. Har birta xarib terib-terib meni qora ko'rsatish uchun o'zi meni xalq to'g'ri gapni gapirib qo'yganimga hurmat qilibdi. Hurmat tushirish uchun loyi o'tib, yopishsa yopishdi, yopishmasa ham kira qoladi-ku bunda degan narsa ketibdi. Qani ayib kelsin erkak bo'lsa. Kim yozibdi o'shani? Ana ikkita kanal bor ekan, qo'rqmaymiz degan. Turshu hali. Bula mana menimcha aniq anu men aytgan internet blogger domlalarni chap cho'nchagi o'sha eski gapim na tagi bor, na kim yozgan, na fakti bor, shunchaki og'zakan gapni yozib chiqarib meni yomon otliq qilmoqchi. Men o'zimni oqlashga majbur emasman, hech kimga yaxshi ko'rinishga majbur emasman. O'sha narsani ko'rtgan odamlar faktini so'ralich ko'rsata olaydimi? Mana men o'zim aytdim. Telefon raqamim bor Namangan shahridami? Namangan shahri Sardoba bozorida 20 ta do'konchi ekan. Yakibi men eshitishimcha. Bittasi chiqsa ro'paramda, mash gapni bir donasi isbotlab bersa, dedom o'g'li emasman. O'sha kundan boshlab erkak emasman agar. Men pul uchun qilmayman unaqa narsani. Namangan shahrida shu muammolar bor edi. O'sha joyda har kun o'tardim, ko'rardim. Rasul Kusherbayev kelganidan foydalanib qolib o'sha narsani ko'rsatib, mana hozir yaxshi bo'lib qoldi, naborot. Endi Namangandan ham bitta chiqib qoldimi, buni ham yomon otliq qilish kerak-da. Bu ashi muridlar qilitgan ish, qo'rqmaymiz degan. Xullas, o'shalar. Sallaga bir kishidan narsa yozibdi. Oxirini so'ra oldi. Qani dokazati bor ekanmi? Oddiy gap. Rasul Kusherbayev, sizni hurmat qilamiz, lekin mana Mirzohid sizni nomingizdan foydalanyapti. Haromdan bo'lganlar qayda kimdan foydalandim men? Birorta ayib kela oldingmi? Kod kovlashda ag'a o'ta olmaysan. Ayib kela o'shani ko'rsattirib joyiga qo'ydirib qo'ydim. Aqlim yetdimi shu narsaga? Xullas, umuman tuhmat gaplar bular. Dokazati bo'lsa ko'rsatsin. Dokazati bo'lsa ana borsin. Gap o'yini qilmasdan borsin ko'radilga yozmaysin meni. 20 ta odamdan pul yig'ishtirgan desa qo'lida dokazati bo'lsa borsin yozmaysin. Sotga bitsin beni. Bir tigin. Sonmaz tigin olmagan mı? Beni obrusuzlantırış. Anakası gitti. Çünkü ucu kozga korunup kaldım da. Ha? Çıçık oğla. Bir orta röperadan gel olmaysa. Odamla omu bu mu? Bir tane arası çıktı mı? Faktini sor hala. Fakti yok. Şunçaki gap. Şunçaki gap tarik atılıttı. Onu ahırı böledi mi? Bu muydu mu? Hati abi kimlanıdır imleniyesinde ben hoşuna kapıp kalışım gerek. Çünkü değil mi? Loy ötülüttü. Loy yöpüşseyem, yöpüşüp olsayem, sırganı küşüp geçseyem ber kır böyledi degen bana o da. Ber o kimlanıdır imleniyesinde şuna koladı.
Xullas, kimmi jajdasi bo'lsa, kimdan men pul olgan bo'lsam, agar ash 20 ta do'konchi bo'ladigan bo'lsa, qachon bittasi chiqsin, mana deb dokazatini ko'rsatsin, borsin ko'radiligi. Yozsin ustimdan. Dokazatini qo'yib qo'ysin o'rtaga. Men javob beraman qonunni oldi. Bir tiyin pul olmaganman hech kimdan. Keyin nima debdi? Telmon ko'chaga o'zini uyiga olib kirib ketdi va isqirtli. Men o'zimni yonimdan go'shga pul berib, nonga pul bersam nonchilar olgani yo'q. O'shani Toshkent shahridan kelganda mehmonga mezbon sifatida meni bizdan deb podarka qilib o'shizga so'lib jo'natdim. Men o'zim to'ladim yonimdan. Pulga oldimmi bo'ldi? Kim nima desa ishonib ketaverman xullas. Salomat bo'lasizlar. Men o'zimni oqlashga majbur emasman. Jajdasi bor odob, agar 20 ta do'konchidan pul olgan bo'lsam, davay chiqsin. Mana men berganman shu bolaga shunaqa gap bo'lgan desa, ustimdan yozsin. Yozsin, dokazati bo'lsa. Yo'q bu narsa. Daji o'sha do'konchilar boringlar Sardobaga. Do'konchilar o'zi ham hayron bo'lsa kerak hozir. Qaydan chiqdi bunaqa gap deb. Tavba qildim, astag'firulloh. Sog' bo'lasizlar, garoch.